Asosiy muammolarimdan biri shunaqa gazli suv прям ichgim kelib qoladida, uyimga shunaqa suvni olib kelib qo'yadi, lekin eng kerakli paytda umuman kuchim yetmaydi ochishga. Birortasini, oddiy butilkani ham ochishga kuchim yetmaydida. O'zi ko'chada, yon atrofda doim мужчина larga ochtiraman, lekin uyimda hech qachon ocholmay, endi mana kola ichishga majbur bo'lyapman, chunki buni ochish более-менее удобный roq. Va наконец-то endi bunaqalarni olganimdan keyin ochtirib ochtirib olaman, lekin kimgadir keyin yana qaytadan yopib, uyga olib kelib qo'ymayman. Ataylab qiladi deysizlar, lekin rostdan ham qiz bolani qo'li bunaqa narsalarga kuchi yetmaydi. Нежный qo'lchalar bu. Ataylab qilmayman, rostdan ocholmayman. Man rostdan ataylab qilmayman.